Qodirjon, yaxshimisiz, tuzimisiz? Yaxshi, rahmat, sizdansiz. Sizdansiz. Men Rishton tibbiyot boshlig'iman, Usmonjonman. Siz bilan tanishdim. Qalaysiz? Usmonjon aka, yaxshimisiz aka? Qalaysiz, yaxshimisiz. Qodirjon, Rishton TV sizga nimami qarashdim? A, qarashli edi, hozir o'tib ketgan aka. Kimga o'tgan u? Tanishlarimga o'tib ketgan. Iflos aytib qo'ying, bugun o'zi eli bo'yib bori, eli bo'yib degani haligi. Ey, menman degani. Inasini ko'rsatib, oyog'imda yalasdim-da. Endi men mana shu Rishton tumini ham o'sha kimga qarashli bo'lsa, inasiniga tiqib qo'yaman. Qisib yursin, bu yerda odamni rasmga olib, boshqa qilmayman. Oltarada emlash ishlarini pikka olib chiqarmagani uchun mana shunaqa bezorchilikda hech kim yo'q. Emlagan qo'rqadi. Biz shuni provokatsiya qilib xalqqa chiqdikda, mahallaga chiqib emlashni olsa qanaqa bo'lishini tushuntirgandik. Ular shu darajada ko'p edi bizda. Iflosiylarga aytib qo'ying, bir narsa qilib qo'yaman, yerga tagidan bo'lsa ham to'g'ri. O'sha eli bo'yibdi kuniga tushadi keyin. Eli bo'yibdi kuniga tushadi. Men bilaman, avvalo xabaringizlar Facebookda bir narsalar degan edi. Sizdan nima narsalar yozibman? Yo'q, Facebookda yaqinda o'sha nima hozir radio yozib kechirim so'radi, nima qilyapti, men tashlayman akada kanali bor ekan, tashlaydi, tashlayveraman ularga ham. Lekin hazillashmasin, Qodirjon sizni tanishingiz va telefoningiz bor ular. Ha, bor, bor aka. Iflosiylarga aytib qo'ying, men uyga borib bo'lsa ham tiqib kelaman. Meni ishimni bir pul qilmasin, qisib yursin. Bo'ldi. Biroq shuni aytib qo'ying. Ha, bo'ldi, man bir. Men siz bilan tanishmiz edik. Qodirjon aqmas dedim, sizdan o'tib ketganini bilganim yo'q. Ha, bo'ldi aka, marta o'zim ham ishda edim, hozir nima qilsa telefon qilaman. Telefon qilib biroz aytib qo'ying, sen bilib bilmay naqa ishingni qilma. Rasmni ko'rsangiz 16 odam turibdi. Bular atiylar bo'lib tashlayaptida. Menga unda qilsa sudga beraman, bir narsa qilamanda chiqilib, u ham keyin yalinib yuradi, bir narsalar so'rab, kechirim so'rab. Bo'ldi aka, maqtayman. O'zingiz yaxshimi? Ha, zo'r aka, charchamayapsiz. Bo'ldi, Qodirxon gazi bo'lsin. Bo'ldi, o'g'il aka. Men hozir intervyu berishimdan maqsad bugungi kunda chiqqan ijtimoiy tarmoqda audio video bo'yicha munosabat bildirmoqchiman. Bu munosabatga albatta o'zimda ham aybim bor. Bu aybni 100% bo'ynimga olgan holatda aytaman. Bu eli bo'yib Bahodirjon blogerimiz bor Rishton tumanida. Bulardan uzr so'rayman. Bularda sheriklari, Rishton TV ijodkorlari, umuman blogerlardan uzr so'rayman, lekin shu asabiylashib, jahllashib qattiq gapirib yubordim bu gaplardan, nimadan xulosa qilib. Lekin mana yonimda o'tiribdi eli bo'yib Bahodirjon. Biz aka ukamiz 2 kun oldin bu kelishgan edik, lekin bu audio vizit 2 kun oldin chiqqan, buni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishgan va akamiz bilan kelishib hozirgi kunda biz aka ukamiz. Mana agar qandaydir bir nimalari bo'lsa so'z. Assalomu alaykum, hurmatli meni kuzatib boruvchilar. Avvalo hammalaringga menga qo'ng'iroq qilib, telefon qilib, SMS yozib, hol ahvol so'raganlaringiz uchun rahmat. Biz shu Rishtondagi bosh shifokor Usmonjon aka bilan kelishib olgandik. Keyin ozgina tushunmovchilik bo'lib, mana bunaqa audio chiqib ketib qolibdi. Mana hozir uzr so'rayaptilar. U telefonda aytilgan gaplar o'zi aslida bo'lgan yo'q. Birov-birovni oyog'ini yalagan yo'q. To'g'ri. Birov-birovni enasini ko'rsatib qo'ygan joyi yo'q. Lekin o'sha paytda o'zlari aytishgandek ozgina asabiy holda, aslida boshqa odamga gapirmoqchi bo'lgan ekanlar bizni qo'yishibdi. Shuning uchun hozir mana uzr so'rayaptilar. Biz kechirimli xalqmiz. Akamiz ham o'zimizni, O'zbekistonni farzandi. Mayli, tanijoni sog' bo'lsin. Bundan keyin hushyor bo'laylik hammamiz. Rahmat sizlarga.